Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Kanalimizga xush kelibsizlar. Limon Plus kanalida yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bugungi videomuzda biz sizlarga kuz, qış va bahar mavsumida kiyishga mos bo'lgan zamonaviy uslubda tikilgan kardiganlarni taqdim etishga qaror qildik. Bu kardiganlarni men Instagram sahifalaridan olganman. Obunachilarimizning talab va istaklariga binoan bugungi videomuzda eng so'nggi modadagi kardiganlarni chiqarishga qaror qildik. Chevar tikuvchilarimiz ushbu kardiganlar fasonlaridan foydalangan holda o'z mijozlariga chiroyli kardiganlar tikib berishlari mumkin. Telegram silkamizni va telefon raqamimizni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Opisaniya ko'rayotgan videongizning pastki qismida joylashgan. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.